Qo'chqorni zo'ridan chiqaring degan obunachilarimizga mana qo'chqorni zo'r variantidan qo'shib qo'ygan, mana zo'rlardan keldi akalar. Zo'r variantidan, chiroylig'idan, sifatlari ham, yuzlari ham, quloqlari ham hamma yo'g'i kelishgan, dumbalari ham hamma yo'g'i kelishgan variantdan keldi akalar. Qo'chqorimiz zo'r variantda, zotga qo'shaman degan obunachilarimizga zo'ridan mana. Bo'ylari 85 chiqadi bo'ylari. Tishlari ilk tish shakka o'tdi, endi yoshiga endi to'layapti akalar. Quloqlari, tushlarini ham qarang aka, tushlarini ham, tushlari ham hamma yo'g'i kelishgan variantidan qo'ydi. Eng obunachilar mana shu zotga bormi degan obunachilarimizga mana qo'ydi, zo'ridan keldi akalar. Garbovlari hamma yo'g'i chiroyli variantda. Dumbalari. Qo'yib yuboringchi Ahmadjon, bunday qo'yib yuborib o'zingiz aql yuringchi. Mana aka. Mana qaranglar, qo'ylar zo'ridan mana. Mana garbuzlar ham hamma yo'g'i chiroyli aka. Qo'yni ko'ryapsizmi? Mana. Sifat bormi degan obunachilarimiz, mana sifat bor-da. Akalar, hamma hoji bolamiz so'ragan obunachilarimiz. Mana bunaqa videoni ko'rishlari mumkin, hurmatli obunachilar. Ikkinchisi ham bor, bu qo'yni kattarog'i bor. Uchasini ham ko'rsatib o'tdik akalar. Ba'zan bosib tursangiz aka, narigisini ham ko'rsataman. Qo'yni. Bu odamdan ham qo'rqmaydiganlar ekan a. Odamdan qo'rqmaydi, suzishaveradi. Iya, iya, uyga kirib ketmas u. Qo'yni ko'ryapsizmi, sifatlarini ham mashalloh demaydigan, mashalloh deydigan yerga egasida aka.